razmerni hech qidirib topolmadim. Ketdi mana. Hadi o'linglar. Dunyomiz tinch bo'lsin. Qarmoqlarga baliq ko'p-ko'p tushsin. Ha, o'ldik. O'liklarimiz o'chsin. Ha. Sog' salomat uyga borib qaytib kelaylik. Rahmat. 5 million 5 million oylik, 10 million 10 million techib. Aha. Dollarlar arzon bo'lsin. Ha, 800 mayl. Tezroq krizisdan chiqsin deng. Pul ko'paysin, ish ko'paysin. Greta. Akbar sanga ham yaxshi joydan atab. Buxoro deb. Buni bitta olamizmi? Bitta olamizmi? Buxorodan kiyov qilsa, Buxorodan bitta olamiz. O'lik, akasi, vasha. Vasha. Bekorga aytmagan buni, Buxorodan kiyov qiling deb. Ha. Topolmasang Samarqandga bor degan lekin. Samarqandga bor degan. Samarqandga bor degan. Greta. Zavqi magon. Haqiqatan bo'lmasa Samarqandga bor degan joyi ham bor. Bitta kola quyib oling. Ha. Zalpim deganda, cho'shma? O, dengiz! Sen meni ko'ryapsanmi? Meni ko'ryapsanmi? O, Buxoro! Men seni ko'ryapman! Oq kema! Qana biladi. Oq kema yo'q yera. Oq kema. Dengiz emas, oq kema. Ko'k kema deydi. Oq kema! Haydasin! Xo'sh, arog'imiz tugadi. Endi mekchu ichamiz. Nima? Navbat mekchuga. Navbat mekchuga. Arog'imiz tugadi. Bor lekin bitta baklashkamiz. Lekin hozir mekchu ichamiz. Zakuska. Dengiz bo'yida o'tirib dam olish, mayovka. O'zbek dengiz bo'yida yibalka. Ya, endi bunaqa bo'lmaydi. Bu yoqqa tashlanadigan narsa bu. Og'ay, mana dengiz bo'yida ribalka. Ribalka, ribalka. Sen reni bo'yidin qarshi aytding. Past olyapti. Og'ay, migalka. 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 Migalka de. Migalka, migalka, yibalka, to'qati. To'qati, ta to'qati. Сегодня у нас мигалка. Yetmasa yana bir ikkita tosh qo'y. Yana tosh qo'y. Agar yetmasa ustiga o'zing ham. Mekchu ichamizmi? Qo'yaymi? Ha, ha, qani biz ham ikkitadan. Ko'p, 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 e. Tarzimi Dubay, Dubay bu. Ana. Buxoro, nima telefonimga o'tkazishim kerak. Buni boshqa xili ham bor ekan buni. Bu boshqa xil, yana boshqa xili bor. Prostoymi bu? Yo'q. Bu endi muzikani so'z nima qilib qo'ygan? Akbar ko'tim tagiga suv tashamaganimizdan kispirish faqat o'l belopchi. Yo, meni gemaroyim qizadi yo. Ha? Sinemat qildi. Sen siygansan. Men mayli qaysi nima qilsa qilsin-da. Kimga gemaroy yo'q, hammaga bor. Bor, bor. Ha. Bu Ne diyorsun dedi. Ne etti? Siz kafamız ko'p-ku. Ekonomist, ekonomist bu yoq. Men ikkita institut tugatganman, bu ekonomika bo'yicha. Aka, biza Koreyada ekonomika o'tmaydi. Ishlatilgan narsa tashlanadi bu yoqda, aka. Kera o'tadi ekonomika. To'g'rimi? Beri ekonomikani bilmasang, u yoqda bir nimalik bo'lmaydi. Qari sajani o'rgatgan, ishlatildimi tashlagan. Ular bilmaydi, qayta-qayta ishlating. O'zbekistondan kelgan. O'zbekni sajani qo'shib bersam o'likka. O'zbek sajanini aytganini qilib, korisni sajani pulini ol. Lekin korislarni ekonomikasi Akbar nechta baliq tutding? to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi, to'g'ri kelmaydi. Tasha. Baliq bor joyga. Voy topdi-ku. 10 yil ishlab, biza deydi bitta apati sotib ola olmaymiz. 10 yil. Lekin biza ana o'zbeklar 10 yil ishlasak shera bu-ku 4 ta apati. 4 ta bemalol. To'g'ri gapmi? Apati emas, kattagada hovli sotib olasiz. Ha, villasidan olamiz. Villasi, pillasi hammasi. Ha, biza lekin bular 10 yil ishlab bitta apati ola olmaydi. U ikki xonali dom ola olmaydi bular. Mana shu oling. Ana shu hammasi kvartiraga turadi. Ha, arenda. Lekin bir tomondan o'ylab qaranglar-da, ana shu narsa выгодно ana shu yoqqa, bilasizmi? Qanaqa выгодно? Keyinchalik olishi mumkin, lekin hozirdan bilan bularga выгодно. Baribir Joyi